assalomu alaykum barchaga 92 ikkinchi top ikki imtihonda tushgan 53 uchinchi sizlar bilan bugun muhokama qilib yozilishini ko'rib chiqamiz demak quyida shartini ko'rib avvalo grafigimiz nima haqida bo'lyapti qanday o'zgarish bo'ldi mana shuni tushunib olsak yozayotganda kamroq xatoga yo'l qo'yamiz demak quyida mamlakat ichidagi meva iste'mol miqdori o'zgarishi haqidagi materialdir bu mazmunni 200-300 talik matn holatda yozing matn qilib yozing deyilyapti ya'ni berilayotgan mana yani, bu ikkita grafik va mana bu voi bilan birgalikda biz ikki yuz uch yuz bo'g'inlik matn holatda keltirib yozishimiz kerak ekan yuqorida aytganim kabi avvalo ko'rib tushunib oling demak cho'sa ya'ni so'rovnoma o'tkazilgan joyimiz qishloq xo'jaligi va oziq ovqat mahsulotlari vazirligida o'tkazilibdi demak bu yerda ang deganda kishilik boshiga ya'ni bir kishi meva iste'mol miqdori deyapti de. ya'ni yil davomida bir inson bitta kishi kishi boshiga qancha kilogramdan meva iste'mol qilayotgani keltirilgan ekan birinchi grafikimizda. endi ko'radigan bo'lsak yaxshilab e'tibor bering to'g'ri chiziq bo'lganiga o'zgarish ko'rinmagan bo'lishi ham mumkin bu yerda ellik yetti butun o'ndan yetti va ellik yetti butun o'nda bir bo'lyapti biroz tushish bo'layotganini ko'rsatyapti agar siz soniga e'tibor bermasdan o'zgarmagan deb o'ylashingiz mumkin bir qaraganda deyarli farq sezilmayapti bu yerda nol butun o'ndan olti kilogram tushish ko'rsatyapti ko'p bo'lmasa ham albatta buni ham keltirib yozishimiz kerak ho'p keyingisiga ko'radigan bo'lsak deyapti ya'ni ishlab chiqarish joyi bo'yicha kishilik boshiga ya'ni kishi boshiga bir kishi meva iste'mol miqdori deyilyapti ya'ni bu yerda ko'k rangli berilgan mana birinchi grafikchamiz mahalliy mevalarga ya'ni mamlakatni o'zini ichida ishlab chiqarilgan mana shu yerda yetishtirilgan mevalar haqida gap boradi bunisida va bu, keyingisida berilayotgan grafikimizda esa suip qilinayotgan import qilib olinayotgan mevalar haqida ko'rsatkich ya'ni grafik berilgan ekan va voninga kelamiz voningda ko'rayotganimiz ikki qismga ajratib yozilyapti bu yerda hop mahalliy mevalar va import mevalarniki alohida bo'lyapti sababi mahalliy mevalarniki kamayibtiyu ke, mana bu import mevalar chet eldan olib kirilayotgan mevalarimiz ko'payibdi endi mana shularni alohida alohida voni berib ketibdi biz shuni yozishimiz kerak qani birgalikda yozib mashq qilib ko'ramiz bu yerda yozilayotganda osonroq qisqaroq hammaga tushunarli bo'lishi uchun soddaroq yo'ldan boshlab yozaman Uh, birinchi marta ko'rayotganligi uchun murakkablik qilmasligi boisidan Xo'p, boshlab yozamiz qarang e'tibor bering chosa yuqoriga yozib qo'yganmiz mana bu qismda bor kichraytirib qo'ymasa yozganam joy qolmas ekan Xo'p, ketdik demak joyimizni yozishdan avval bitta bo'sh bo'shkadab tashlab abzaz qoldirishimiz kerak Xo'p, yozamiz nonim nonim Chuksan. Shik sen... chnshb ya'ni qishloq xo'jaligi va oziq ovqat mahsulotlari vazirligi ekana pumbu e, so. mana shu joyda mana bu narsa haqida so'rovnoma o'tkazildi desak haligi kirish qismi yozsa yozgan bo'lardik to'g'rimi endi banjiga yozayotgan vaqtingizda joyingizga qarab mana shu haqida o'tkazilgan so'rovnomani qarasak deb birinchi grafga kirib ketaverasiz hozir man kirish qismini ham alohida qilib yozib qo'yaman agarda manjga yozayotgan vaqtingiz joyingiz kamroq bo'ladigan bo'lsa kirish qismini alohida yozmasdan qo'shib yozsangiz ham bo'laverdi buni avvalgi darslarimizda ham tushuntirib o'tgandim hop yozamiz eso sobiria sobi degani iste'mol degani real miqdor degan ma'noi keladi pyon va pyon xva e tehe chosaham kyolgva ida deb yozsak bo'ladi yoki agar joyingiz kamroq bo'ladigan bo'lsa shuni o'rniga biz qalc yozib qo'yaman piyonvae tehan shu yerdan yozib qo'yaman tehe yoki texan holatiga qarab agarda tehe yozsangiz cho'sa han bo'ladi fe'l kelishi keraka chosa han ogal ogvar shaklda ham holatida yozib ketsak ham bola bo'laveradi ya'ni birinchi grafikni boshini ham yozib qo'yilyapti bu yerda yoki mana bu yerda nuqta qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz endi alohida yozishingiz kerak и yolgva e, yol e tarimyon mana shu natijaga natijagaa qarasak muvofiq degan ma'noda ho'p birinchi yildan boshlab bi yozib ko'ramiz birinchi yilimiz i e chon shim nion e nion e oshim -e chil chon chil klograe klogram endi kilogram so'zi uh, yozilayotganda klogram m bilan tugaydi hop ya'ni undosh uh, um, harf bilan tugani uchun yoddan qo'yamiz yoddan yoddan emas sababi bu undosh um, harf bilan tugdi hozir yozilishini ham yozib qo'yaman ostida klogram yozilishini qayschiga yozib ketyapman bo'lmasa hop korey tilida qanday yoziladi klogram yoziladi mana shunday holatda yozganimizda bu undosh harf bilan tugayotgan sababli yoddan deb yozdim Kilogram yoddan nima ekan endi sarlohamizda kvail sbia yani. demak so yani, Ma, demak 2010 yilda ellik yetti butun o'ndan bo'lgan bir kishi, lekin kishi boshiga iste'mol meva iste'mol miqdori endi bu yerda qancha o'zgaryapti deyarli bilinar bilinmas o'zgargan uchun so pok yozsak so bo'ladi So pok. ya'ni bu sezlar sezilmas darajada bilinar bilinmas darajada halgi ko'p hammas, oz o'ta oz ham degan ma'noda keladi hop hmm, bilinar bilinmas kamayib dedik y oz miqdorda kamayib Ejon eshib aha, ichonsi qancha bo'ldi il shch kilogram bo'ldi demak ey pulgua pulga hita deb yozsak yetarli shunaqa kamaydi degan ma'noda o'zbek tilida e, yozilib ketib qolibdi ey pulga ida yozyapmiz hop nuqta qo'yamizda va biz hozir birinchi grafikni yozib oldik. Xo'p, mana shunday holatida qo'yib tushuntirib beraman e'tibor berib qaraymiz demak qishloq xo'jaligi vazirligida mamlakat ichidagi iste'mol ya'ni meva iste'mol miqdori o'zgarishi haqida so'rovnoma natijasidir endi e'tibor beradigan bo'lsak chosa uh, ham kda deb yozganbi'sa biz kirish qismini bitta qilib yozib bo'ldik dedima va kirish qismi bilan birinchi grafikni qo'shib yozganiz qanday bo'ladi ya'ni mana shu o'zgarish haqida so'rovnomani ko'rsak deb yozib -e ketaverardik -de. biz bo'lib yozdik xohlovchilar mana bu shaklda ham yozsa bo'laveradi -e joyi ko'proq bo'ladigan bo'lsa deyman demak bu na, natijaga muvofiq bu natijasiga muvofiq ikki ming o'ninchi yilda ellik yetti butun o'ndan kilogram bo'lgan kishi boshiga meva iste'mol miqdori bilinar bilinmas kamayib 2022 yilda e ellik yetti butun o'ndan kilogram bo'ldi deb de yozdik. shu bilan birinchi grafikni yakunlab oldik endi ikkinchi grafikni ostidan yozib ketaman boshqacha rangda ajratib olishinglar uchun osonroq bo'ladi bol hop demak ikkinchi grafik yozamiz endi qarang birinchi grafik bilan ikkinchi grafikni bog'lovchi bog'lovchi so'zimiz kerak to'g'rimi bog'lovchilardan tki degan bog'lovchimiz mos keladi sababi bu yerda umumiy gapiryaptida birinchi grafikda va ikkinchisida batafsil import qilinayotgan qilinayotgan mevalar va mamlakat ichidagi mevalar deb batafsil yoritilayotgan uchun tikki yoki salpiyo pomyon deb ham yozsa bo'laveradi qisqaroq tiki bog'lovchimiz yozyapman ostdan yozayotganimga alohida buni abzas tashlab yozilmaydi birinchi ikkinchi grafikni bitta bitta abzasga yozamiz voninda joyingiz ko'proq joyngiz... bo'lsa vonini alohida qilib yozsa bo'ladi lekin agarda joyingiz ancha bo'ladigan bo'lsa mana shu holatda ham birinchi ikkinchi grafikni bitta yozamizda keyin voin bon bilan ba'zan choman kelib qoladi xuddi shu uchinchi to'rtinchi qismni alohida qilib yozsak bo'laveradi ayniqsa endi ketdik singsanji ya'ni ishlab chiqarish joyi degani piyol bu qo'shimcha mana shu bo'yicha sing e, ishlab chiqarish joyi bo'yicha el inang kvail sobirya endi qaraymiz yili ikki ming o'n ikki ming ekan yana qayta qayta yozadigan bo'lsak nima bo'ladi Joy yetmay qolishig uchun o'xshash vaqt davomida deb yozishni o'rgatgan o'rgatganedim avvalgi darslarimizda tong keygan tongan yoki kattin kegan toan shaklida yozib ketaverasiz tong keygan tongan endi qarang ko'kdagi Kusane, ya'ni mahalliy mevalar ekan birinchi shundan boshlaymiz <tabim> o'xshash vaqt davomida kva ire kiomo huksan kva il so'zi tushib qolibdi ere kyomo ya'ni uh, o'xshash vaqt davomida mahalliy mevalarning holati nima bo'lyapti holati holatish

u bilan tugaydi posena so'zini shuning uchun ug' yozyapmiz posentro ho'p bu kamayyapti kamso ham panyonemyone kamaydiyu biroq yoki kamso hechiman deb yozaverasiz inin gram aytganmiz biroq deb tarjima qilinadi de, buni o'rniga boshqa bir zidlov bog'lovchilardan qo'yib foydalansangiz bo'ladi bu innin panmyone grammatikai to'rinchi daraja grammatika bo'lguncha ko'pincha shundan foydalanaman so'zlarni ham turlicha misol uchun kamaymoq ko'paymoq degan so'zlarimizni siz rang barang qilib yozsangiz ham bo'laveradi bir xil yozganda ham deyarli katta muammo yo'q shuning uchun yozaveramiz suyib endi qarang bu kamaydiyu biroq suib va i ya'ni import mevalarning holati yoki shunchaki kvayrin deb ketgan bo'lsangiz ham katta muammo emas mana shular uh, import mevalar yoki kosanrin uh, mahalliy mevalar deb ketaveramiz bularning holati deb yozish majburiy emas shunchaki man xuddi shunday stilda yozyapman import mevalarning holati va en di taqqoslayotgan bo'lganim uchun bu yerda albatta indan kelish kerak agarda siz iu degan holatini yozmasangiz karen shaklda iga emas indan keladi chunki dn grammatikamiz vazifasi shu taqqoslovchi vazifani bajaradi holati demak o'n ikki foiz ekan e so hop shibo chonchil chil, chil uh, demak o'n um, besh butun o'ndan yetti foiz bo'lib uh, ko'paydi deyishimiz de, mumkin a ho'p nurotta deb yakunlasangiz ham bo'laveradi ya'ni shunday o'sdi degan ma'noda yoki har xil shaklda nuronago osil posuta yoki alsuitta shaklida yozib tugatsak ham bo'laveradi shunchaki nurotta deb yozib bo'ysangiz ham muammo emas demak ikkinchi grafikni ham yozib bo'ldik yaxshilab e'tibor beramiz ayniqsa deyapmiz ayniqsa mana bu ikkita grafikni o'rtasida zo'r bog'lovchi bo'lyapti sababi avval umumiy gapirib keyin batafsil kirib borganda foydalanamiz bu bog'lovchimizni endi ishlab chiqarish joyi bo'yicha mana bu mahsulot yetishtiradigan sangsan tushuntira mahsulot mevalarni yetishtiradigan joy bo'yicha kishi boshiga meva iste'mol miqdori o'xshash vaqt davomida mahalliy mevalarning holati qirq besh butun o'ndan olti foizdan qirq bir butun o'ndan to'rt foizga kamaydiyu biroq import mahsulot import uh, mevalarning holati o'n ikki butun o'nda bir foizdan o'n besh butun o'nda yetti foizga o'sdi deb yozyapmiz mana shunday holatda biz ikkinchi grafikni ham yozib bo'ldik yuqorida tushuntirganim kabi birinchi ikkinchi grafik bitta avzasi yozilishi kerak agarda joyingiz kamroq bo'lsa hammasini bitta abzazga yozaverasiz endi uchinchi voningni yozamiz voningni ham yozib olamiz qarang voningda ikkita sabab bor ekan ikkita narsani sababini tushuntiryapti bu yerda birinchisi mahalliy mevalarniki kamaygan nima sababdan bo'lyapti ikkinchisi import mevalarning nima sababdan ko'payganligini ko'rsatyapti shuning uchun e'tibor berib yozamiz ie vonian deb yozsangiz ham bo'laveradi buning omili degan ma'noda agar joyingiz ko'p bo'lsa erohan pon deb yozib ketaverasiz voi birinchi koksandan boshlar ekanmiz koksan kvaye endi tushunib olaylik birinchi o'zbek tiliga yaxshilab o'girib olsangiz to'g'ri yozasiz ko'ksan ya'ni mahalliy mevalar holatida mevalar narxi o'sib buni ortidan iste'molchilar tashvishi ortibdi mana shu sababdan ko'ra qirq beshdan qirq birga tushib qolyapti ekan va import mevalarniki ko'payyapgani sababi ularni turi turlichalashib ya'ni har xil turdagilar ko'payib va buni ortidan iste'molchilar mamnunlik darajasi oshibdiekan xuddi shu narsani yozamiz

o'sib <usup> borgancha ko'paygancha sobija sobija e bu yerda bchoapti sobija e pudami ya'ni pudam degan tashvish yuk bosim ma'nosida keladi pudami chingahkimnida hekki heki endi qarang nimaga o'tgan zamon har safar tushuntiraman buni o'tgan zamonde yakunlashimiz boisi mana shu voning mana shu sabab ta'sir qildi va bu bo o'zgarish bo'ldi degani shunday bo'lganligi tufayli mana bunday holat yuz berdi de degani ho'p demak hinga deb birinchi sababni yozib oldik endi navbatdagisini yozamiz krigo yoki tan deyishimiz mumkin ha deb import mevalar haqida gap borar ekan import mevalarimizni turlari turlichalashib buni ortidan iste'molchilar mamnunlik darajasi oshib oshibdekan shuni yozsak bo'ladi tuan mahsulotning turlari mok hop tuan avvalo suip kvail so'zi tushib qolibdi va ir uh, um, uh, so. ya'ni import mevalarning uh, turlari deganda humogi tayang tayang va veso ya'ni turlichalashganligi sababli degani tanv va tveso bo'ladigan bo'lsa turlichalashgani sababli endi yozamiz sobi jae iste'molchilarning manjokdo degan mamnunlik darajasi degan manjok doga temonida bo'lyapti temonida deb nuqta qo'yamiz yoki sangsing hangoto vaninhung hanada shaklda ham yakunlasangiz bo'laveradi mana bunday holatda ham tugatsak hech uh, qanday muammo yo'q asosiysi tushunib oling nima yozayotganingiz qanday ma'no ketayotganligini demak vonini tushuntirib beradigan bo'lsam buning omili mahalliy mevalarning narxi o'sibdi o'sgancha iste'molchining tashvishi o'sganligi tufayli ya'ni uh, mahalliy o'zi koreyada ishlab chiqarilgan koreyada yetishtirilgan mevalar narxi o'sarekanda qimmatlashib borib keyin buni ortidan iste'molchilar yuk tashvishi ortarkanda va kamroq sotib olishni boshlashibdi kamroq mana shularni mevalarni xarid qilib iste'mol qilishni boshlashibdi va bundan shuningdek import mevalarning turlari turlichalashganligi tufayli ho'p iste'molchilarning mamnunlik darajasi oshganligi tufaylidir ya'ni mana shu bularning omili bo'la oladi de, deya olarkanmiz e'tibor berib yaxshilab tushunib oladigan bo'lsak bu grafikimiz ichidagi mevalarning iste'mol miqdoridagi o'zgarish bo'lyapti ekan ya'ni mevalarni import mevalar mahalliy mevalarda qanday o'zgarish bo'ldi va buni omili nima shuni ko'rsatib berilgan grafik yozdik yaxshilab e'tibor berib bilmagan qismlaringiz tushunmagan qismingiz bo'lsa albatta video ostida yozib qoldiravering aynan mana usulimda aynan man yozganim kabi yozish shart emas biroz biroz o'zgargan bo'lsada lekin ma'nosi o'zgarmagan bo'lsa, manos ozgar bolsa segingizni to'g'ri deb baholasak beradi de. ho'p ma'no jihatdan ya'ni grammatik jihatdan xato qilmasdan to'g'ri yozib chiqqan bo'lsangiz yaxshi ball olishingiz mumkin ho'p endi bu yerda yozgan ellik uch sgam o'rtacha darajadagi hamma tushunish oson bo'lgan sgi bo'ldi kelasi video darslarimizda ko'rishguncha sog' bo'ling